Muvaffaqiyatli o'tgan konsert bilan tabriklayman. Charchoqlar chiqdimi? Taassurotlar bilan bo'lishing endi. Konsertimiz juda ham ko'tarinki ruhda bo'lib o'tdi. Xudoga behisob shukr, xalqimiz duolari, ota-onamiz duolari bilan. Endi juda ham inson sahnaga chiqishdan oldin baribir qo'rqadi. Nima bo'lar ekan? Hayajon bo'ladi. Qanaqa bo'lar ekan? Men o'sha 2 soat o'sha yiqilib ketmasmikinman? Yoki ashulalarim esimdan chiqib ketmasmikin? Yoki o'sha muxlislarim orasida bir qanaqadir hamma yaxshi o'tirarmikin degan xavotir bo'ladi. Albatta, albatta. Keyin sahnaga chiqdim. Mantimdan bitta narsa shunday bo'g'ib turibdi, gapira olmayman. Bu xursandchiligimdan desam ham bo'ladi yoki hayajonimdan desam ham bo'ladi. Mana yig'lagisi kelsa tiqilib qoladi, gapira olmay qoladi. Qildog'izga kelib qoladi. Qildog' bo'lib turibdi-da. Ilohim qo'shiq tugamasin deyapman, lekin qo'shiq tugab qoldi-da. Shunda orqaga yurib, muzikantlarim oldiga borib, chuqur-chuqur nafas olib keyin keldim-da. Kamroq gapirdim endi. Ko'p gapirishim kerak edi o'tdi ssenariy bo'yicha. Xush kelibsizlar, hammaga rahmat. Bugun yangi ashulalarimiz juda ham ko'p. Hamma konsertda o'zi 4-ta 5-ta yangi qo'shiq ijro etilar ekan, men e'tibor berib qarasam. Men sizlarni yaxshi ko'rganimdan 10-ta qo'shiq yangi qo'shiq qilib yuboribman. Qaysidir qo'shiqlarimga mabodo nima deydi, sizlarga yangilik deb tuyulib qolsa ham, meni qo'llab-quvvatlab turinglar. Men sizlardan kuch olib, yana o'zingizlarga qaytarib beraman. Shu energiyani dedim-da, keyin zal rasiz anaqa bo'lib meni qo'llab-quvvatlab, shunaqa bir boshidan, shunaqa bir zo'r kayfiyatda o'tdi. Shu o'rinda hali xabarlari bo'lmagan teletomoshabinlarimizga eslatib o'tamiz. Vohidjon Isoqov 7-8 oktyabr kunlari Xalqlar do'stligi san'at saroyida yakkaxon konsertlarni, konsert dasturlarini muxlislariga taqdim etdilar. Endi har xil vaziyat bo'ladi. Vaqtdagi mana hozir o'zingiz aytayotganingizdek, o'sha nafas tiqilib qolishlari yoki boshqa muammolar va bugungi tilimizda aytadigan bo'lsak, parod deymiz-ayu. Shu konsert paytlarida shunaqa kutilmagan voqealar ham bo'lib qoldimi? Bo'ldi. Duyetdoshimiz shunday naushnik quloqimda bor edi. Rejissor aytib turibdi. Hozir keyingi ashula duk-duk yoki bundan keyingi ashula salom sevgi yoki boshqa qo'shig'ingiz deb aytib turibdi. Men adashganim yo'q. Shunga qarab turibmiz. Duet qo'shig'imiz kelib qoldi. Kim bilan? Sevinch bilan. Sevinch Mo'minova bilan. Sevinch Mo'minova. Sevinch bilan duetimiz kelib qoldi, gala. Sevinch yo'qdi. Lekin yo'q, biz aytishimiz shart. Vohjon, o'zingiz aytasiz, aytishingiz shart deb turgan ovoz kelib turibdi. Shunday e'tibordagi ashulan Sevinch kelib o'tiribdi. O'zi men o'zi yarmiga juda ham noqulay vaziyat. Keyin Sevinch xafa bo'lmadilarmi? Keyin Sevinch yo'q, keyin tabriklab ketdi. Keyin azgina kech qoldingiz desam, Zora dedik, xizmat dedik, uzr so'rayman dedi. Konsert dasturingizda 4-ta duetdosh bo'lgan. Mana birinchisi kimligini bilib oldik. Qolgan 3-tasi kim? Birinchi bo'la olmay qolganini bilib oldik. O'zi hammasi tasodif bo'lib qoldi. Juda ham tez bo'lib ketdi. Konsertimga bir kun qolganda Gulnur bilan yozdim. Bir hafta oldin Hamdam Sobir bilan yozgan edik. Uni bir kupletda qolib ketgan edi, naqorat. Konsertimiz kuni abetda ovozini borib yozyapti. Konsertimiz bugun kechga bo'lishi kerak, u soat 1-2 da studiyaning egasiga aka keling, men endi ovozim ishlayapti, borib anu chalab qolgan joyini aytib olay deb konsert kuni ovozini yozib yurdi. Hamdam Sobirov. Kim aytdi? Hamdam Sobirov shunaqa qildi. Yana keyingi duetdoshingiz Jasur Umirov duetdosh bo'ldik. Kim? Jasur Umirov? Adashmasam orada birozgina kelishmovchiliklar bo'lgan. Albatta, albatta. Hattoki Jasur Umirov intervyularida ham ta'kidlab o'tganlar, Vohidjon Isoqov bilan aloqam umuman yo'q deb. Yo'q, biz bundan xursandmiz avvalambor. Bir tarafdan xursand bo'lganimiz yaxshi, lekin ikkinchi taraf ham bor. Qanaqa bo'ldi bu jarayon? Kim taklif bilan chiqdi birinchi bo'lib? Bu ashulani o'zi men yaxshi ko'rgan edim, lekin bastakor unga bergan edi. Chunki kalamizda ham bastakorimiz bitta o'sha Zafar Qodirov degan do'stimiz. Shu ashulada meni ko'nglim bo'lgan edi, lekin uni konsertida bo'lish kerak edi, u aytgan edi. Keyin oradan mana 5 yil o'tib ketdi o'sha ashulaga edi. Baribir mamatda o'sha ashulaga etolmay qoldim degan armon yotuvdi. Bu ashulaga Jasur e'tibor ham bermagandi. E'tibor ham bermagan. Keyin o'zi bilgani ham yo'q duet etishimizni.
keyin bir payt anu bastakor ketdim. O'sha shulan duet qilib etamiz dedim. Bo'ldi dedim. Unda o'zi ham kerak emas. U ovozini yozib bo'lgan dedi. Shunda ovozimiz yozamiz dedi. U o'zini ovozini etib bo'lgan, siz borib etasiz, unda qo'yamiz, duet qilib yuboramiz dedi. A konsertga keldilar. Keyin konsertga bir kun qolgan ash duet tayyor, u xabari yo'q. Xabari yo'q. Bugun bizda konsertimiz, duetimiz bor. Keling deyildi-da, keyin duet etibardik. Rozi bo'ldilarmi? Baribir konsertga kelish uchun rozi bo'lish kerak. Va konsertdan keyin munosabatlar o'zini iziga tushib ketdi. Bu oldingi bizga kelishmovchiligimizni kichkinagina sababi unaqa jiddiy ham bo'lmagan o'zi aslida. Kimdir meni shu yonidagi bo'y ko'ra olmaydigan bolalar meni yomonlab gapirgan. Men keyin o'ziga ko'rishganim debdim. Men hech qachon boshqaga masalan birovlar bilan ishim ham yo'q, lekin boshqani gapirsam ham o'zi gapirmayman hayotda, lekin sizni gapirmaganman. Uni mavzusi qanday bo'ldi agar sir bo'lmasa? Endi sir emas-ku, endi bu konsert dasturida kuylangan-ku. Jasur Umirov bilan do'stingni yomonlama. Hayotni yomonlama degan qo'shiq bor. Hayotingizdan kelib chiqqan. Hurmatli teletomoshabinlarimiz, Jasur Umirov hamda Vohidjon Isoqov duet kuylashgan va duet qo'shig'ining nomi Do'stingni yomonlama ekan. Bu Jasur Umirovga yoki sizga tegib ketadigan jihatlari yo'qmi? Bor. Vohidjon aka, bilamizki, bugungi kunda yakkaxon konsert berish bu juda qiyin masala bo'lib qoldi. Chunki professionallarga murojaat qilishingiz kerak, rejissyorlarga yoki bo'lmasam dasturchilarga, ushbu taronalarni ketma-ketliklarni yig'ishda. Hattoki bu borada konsertlari qoldirilgan san'atkorlarni ham ko'rdik bugungi kunda. Siz kimlar bilan faoliyat yurgizdingiz, sheriklik qildingiz? Bu mana yakkaxon ikkinchi konsertim bo'lganligi uchun birinchi konsertimdan ozgina ko'nglim to'lmagan edi. Qaysi tomonlardan? O'sha rejissor taraflaridan-da masalan. Rejissorlik ishlari tomonidan. Keyin bu konsertimda aytdimki, bunaqa xato bo'lmasligi kerak. O'sha menga shu eng topovi san'atkorlarda ishlagan rejissorlarni mana shu konsertda ishlagan rejissor menga top beringlar. Menga shularni konserti yoqadi. Ko'rganimda mazza qilganman. Deganimda o'sha binomi prodyuseri Jamshid Hajiniyozov. Ushlar bilan o'shalar deganlardan keyin ularni taklif qildik. Ular ham bizni nima deydi, ularga ham kattakon rahmat, bizni takliflarimizga yo'q demasdan ishlaganlar uchun. Ular bilan juda ham haqiqatdan san'atkor sahnaga chiqqanda o'zini ishini qilib qo'shiqni aytish kerakda. Boshqa yondosh masalalarga bosh qotirish kerak emas. Boshqa men raqqosalarga qara olmayman yoki men svetga qara olmayman, chunki men o'zim ishimni qilishim kerak. Bu ishlar hammasi rejissor tomonidan boshqariladigan ish. Albatta. Meni prodyuserim bo'lsa, o'zim keldi ketdi o'sha mehmonlar yoki boshqa ishlar bilan band bo'ladi. Uni vaqti bo'lmaydi. A meni shogirdlarim u narsaga aql yetmaydi. O'shanga u hamma ishi o'zini mutaxassisi kerak deganimda, o'sha Jamshid akamiz kelganlarida menga ertaga sizga dastur bilan kelsam, hamma qo'shiqlaringizni menga tashlang dedilar. Tashlaganimizda dastur bilan keldi, o'sha yerda o'sha ssenariy bo'yicha ketmaketliklari to'ldi. Lekin juda ham boshqacha bo'ldi. Muxlislar aytishibdiki, juda ham mazza qildik. O'tgan yilgi konsertda umuman boshqa konsert bo'pti deb rosa maqtash. Konsertingizda yana bir blok bo'lgan marhum san'atkor Sherali Jo'rayevni xotirasiga bag'ishlab, lekin bu qandaydir mashmashalarga sabab bo'ldi eshitishimizga qaraganda. Juda ham yaxshi ish bo'lmadi. Biz men aytdimki, o'zbek san'atini ustuni qiroli marhum ustoz san'atkor Sherali Jo'rayev oramizda yo'q. Hammamiz duo qilaylik, oxiratlar obod bo'lsin. Bizimde ularni ijodidan bitta o'sha asta-asta qo'shlarni aytib bersam qo'limdan kelgancha. Bizimde xuddi o'zlar buzmagan holatda o'zlarini yo'nalishda sozandalarimiz bilan jivo aytib berdik. Jonli ijroda. Jonli ijroda aytib berdik. Keyin bu meni taklifim emas, bu shu ashlarni aytish kerak. Bu rejissorimiz o'sha ssenariy kirgizib qo'ygan, bu ssenariy edi aslida. Ertasi kuni konsertimiz tugadi. O'shanda o'g'li Zohir Shoh Jo'rayev rosa bizni kayfiyatimiz tushdiki, men aytdim: Zohir Shoh, do'stim, bu qo'shiqlar hammamizdan qolib ketadi. Lekin men shu qo'shiqni buzgan bo'lsamgina meni jarimaga bering. Men buzganim yo'q-ku.
Men otangizni shuncha haftadan duo oldik. Hurmat qilib qo'ydik. Hurmat qildik, esladik. Ularning ruhlari shod bo'lsin dedik, xolos. Bu yerda qani mani yomon ishim, mana o'sha ishimga bir yomonlik ko'ryapsizmi? Degan savollarni yozganimda javob ham kelmadi. Keyin shu uni aytgan gapligi uchun shunda qoldi, hali nima bo'layotganini hali aniq emas. Aniq emas. Lekin nima bo'lsa ham ben kanunu buzganmasam cevap berişke tayyor mu? Peki, aslında. Belki uzur, belki ruhsat soruş gerek miydi oğullardan? Güylesek mayli mi konsert gelgen? Halk hafızı bu koşuk halkınki. Bunu ben aitmesem başka adamlar bütün dünya aitip yürüptü. Bunlarda her bittesini dengizge çöp tıkkandı bu abu muydu bunlar zaten? Tohtatı ben bu muydu? Ben benim yerdeki asarlarımı mesela yaş avlat aitçi mümkün. Ben hazır ama etkiyim ben, başka kursatörler de mi etkiyim ben? Beymel ol, benden sonra mümkün olarak gerekemez. Şart demez. İşletiler, ben kaytengi kursam bulamam. Benim koşuğum başka bir davralarda, konsertlerde icra edilse. Bu koşu, uzunumuz, otifiyatımız, koşuğlarımız. Kereyi bu sınma etkiyim ben. O şey, kaç onlardır belki sanatiyen tark eder mi? Menge bu derecede mesela... Bağlanışlık yok. Bağlanış yok. Uzun, aslında biz bu narsaga mesela... Judayam chuqur berilib ketishimiz kerak aslida. Aslida to'g'risida. To'g'ri. Yangi kun yangi daftarga o'xshaydi. Uni boshidan boshlash uchun yaxshi imkoniyat. Shunday ekan sizlar ertami kechmi baribir hayotingizda yaxshi kunlar kelaveradi. Hayotingiz doim shirin xotiralarga boy bo'lsin. Yana omon-omon tonglardan omonlikda ko'rishguncha. Omon bo'ling. Omon bo'linglar. Omon bo'linglar.